Aka, nimaga chaqirdingiz, aka? Yoqdimi, Umid? Voy, вообще zo'r bu. Oh, aka. Qisqasi, ukam, hayitga o'zimga bosib yubordim. O'ylab ko'rdim, o'zimga. O'ylab ko'rdim. Mening yurgan Damazimni senga bermoqchiman. Mana, ukam, hayit muborak. E, aka, Ha, qanaqa Damas? Oshna og'aynim oldida Damazda yuramanmi? Man mamini berasiz, menga ham shunaqa olib bering, aka. Damaz minsa nima qilibdi, ukam? Oldin sen 1-2 so'm pul top. 1 so'm pul topmaysan, uyda yotibsan. Damaz bo'lsa nima qildi? Hamma yog'i чётко, ukam. Законный maza qilib minib yurasan. Uyda bir veliging ham yo'q. Damaz minsa nima qilibdi? E, aka. Oilamizni kichkinasisan-da. Xafa bo'ldingmi, Umid? Xafa bo'lma. Yur, undan ko'ra man bitta narsa ko'rsataman. Yur, yurgin, yur, bitta narsa ko'rsataman. Mana shu odamni qaragin. Mana shu odam hayot uchun kurashyapti. Bu odam Xudoga nima yozibdi, ukam? Ishonasanmi, обед ham qilmagan. Ужин to'g'risida gap so'z bo'lishi ham mumkin emas. Sen noshukur butun mashinani отказ qilib o'tiribsan. Aka, birinchidan, bu odam bilan mani вообще ishim yo'q. Damas mani уровень emas. Siz menga Gentra olib bering. Man такой og'aynilarim oldida kirlab yuraman, aka. Gentra? Jon, mashina tayyormi, jonim? O'zgaribdi ko'zlar rangi, qo'shimcha kipriklar jangi.